Fotosessiya uchun необычный narsalar qidiryapsizmi? Fotosessiya bop yangi kolleksiyalar Fogi do'konlarida. Kinder Surprise kabi shirin dizayn bilan kichkintoylaringiz yanada shirinroq ko'rinadi. Fotosessiya uchun juda ham mos. Kichkintoyingiz bilan yanada shirin kadrlar olishni xohlaysizmi? KitKat dizaynli bodilar bilan har bir fotosurat yanada qiziqarli chiqadi. Men bobom va buvimlarni yaxshi ko'raman. Bodilari esa alohida ma'no. Oilaviy fotosurat uchun juda ham chiroyli variantlar. Bu bodilar bilan yaqinlaringiz nabiralarini ko'rib yanada quvonadi. Men onam va dadamni yaxshi ko'raman. Oyijonisi va dadajonisini erkatoylari uchun keyingi modellardagi bodilarimiz. Oilaviy fotosessiya bilan bolalik davrini butun umrga muhrlashingiz mumkin. Ayiqchali bodilar esa eng sevimli modellardan biri. Kichkintoyingizni yanada yoqimli ko'rsatadigan dizayn har bir fotosuratni esdalikka aylantiradi. Bolalar uchun eng yoqimli multfilm uslubidagi bodilar, yumshoq mato, chiroyli ranglar, kichkintoy uchun eng qulay va chiroyli bodilar. Minimal, lekin juda stilli ko'rinish. Salom, yoqimli kabi yozuvli bodilar, oddiy, lekin juda ham chiroyli fotosessiyalar uchun mos. Ba'zan esa eng chiroyli kadrlar ham oddiy kiyimlarda chiqadi. Minimal dizayndagi bodilar har qanday fotosessiya uchun mos. Ranglari ham juda ham yoqimli. Futbol muxlislari esa alohida tema. Buning uchun ham alohida model bor. Real Madrid dizayni bilan kichkintoyingiz ham kichkina chempionga o'xshaydi. Ushbu yangi kolleksiyalarimizni Fogi do'konlarining barcha filiallaridan xarid qilishingiz mumkin. Fogi siz va farzandingiz uchun qayg'uradi.